Bugünkü audio dərsliyimiz 5-ci sınıf 1-ci mavzu. Biologiya hayot haqidagi fan. Biologiya sohalari. Biologiya tiriklik, hayot haqidagi fan. Yunonca bios hayot, logos fan ta'limot degan ma'noni anglatadi. O'rganish obyektiga ko'ra biologiya bir qancha sohalarga bo'linadi. Botanika o'simliklar haqidagi fan, zoologiya hayvonlar haqidagi fan. Mikologiya zamburug'lar haqidagi fan, mikrobiologiya kichik jonzotlarni o'rganuvchi fan, sitologiya hujayra haqidagi fan, anatomiya tirik organizmning ichki tuzilishini o'rganadi, sistematika tirik organizmlarni o'xshash belgilariga ko'ra guruhlarga bo'lib o'rganuvchi fan, fiziologiya tirik organizmda boradigan jarayonlarni o'rganadi, genetika irsiyat va o'zgaruvchanlik haqidagi fan. Ekologiya tirik organizmlarning o'zaro va tashqi muhit bilan munosabatini o'rganadi. Mutafakkir olimlarimizdan biri Abu Nasr Farobi turli kasalliklar ovqatlanish tartibini buzilishidan kelib chiqadi degan fikrni bildiradi. Biz iste'mol qiladigan meva va sabzavotlarimiz tarkibidagi organizmimiz uchun zarurli turli vitaminlar va mineral moddalar mavjud. Ularning tuzilishi va organizmga ta'sirini o'rganishda bizga biologiya fani yordam beradi. Tibbiyot sohasida dori va o'simliklardan, hayvon zahardan foydalanib turli kasalliklarni davolash mumkin. Buning uchun o'simliklarni zaharlardan ajratib olish, hayvon zaharlarini kerakli miqdorda ishlatish muhim. Hozirgi kunda shamollash va asab sistema kasalliklarini davolashda mutaxassislar tomonidan asalari zahari, qora qurt zahari, ayniqsa ilon zaharidan foydalaniladi. Biologiya fanining rivojlanishiga hissa qo'shgan o'zbek olimlari, jumladan akademik Yolqin Xolmatovich To'raqulov qalqonsimon bez faoliyatini o'rgangan, u osh tuziga yod qo'shish orqali buqoq kasalligini oldini olish usulini ishlab chiqqan. Akademik Jahongir Hakimovich Hamidov sitologiya sohasining rivojlanishiga hissa qo'shgan. Jura Azimboyevich Musayev, akademik genetik olim, dunyoda birinchi bo'lib g'o'za kolleksiyasini yaratgan. Muhsin Nabixonovich Valixonov, professor, g'o'za fiziologiyasini o'rgangan. Mashhura Egamovna Mavloniy, akademik mikrobiologiya sohasini rivojlantirishga munosib hissa qo'shgan. O'rta Osiyoda ilk bor sanoat mikroorganizm kolleksiyasini yaratdi. Jaloliddin Azimovich Azimov, akademik, zoologiya sohasida hayvon parazitlarini o'rgangan. To'raxon Uzoqovna Rahimova, professor, botanik, ekolog, olim. O'zbekistondagi cho'l va adir o'simliklarining ekologiyasini aniqlagan. Oktam Pratvich Pratov, O'zbekiston Respublikasi fan arbobi, professor. Turon fanlar akademiyasi akademigi botanika fanini rivojlanishiga ulkan hissa qo'shgan olimlardan. Bu va boshqa taniqli o'zbek olimlari o'z fanlarining yetuk mutaxassislari bo'lish bilan birga ko'plab shogirdlar yetishtirishgan, o'z sohalari bo'yicha ko'plab ilmiy maqolalar, kitoblar yozishgan. Birinchi mavzu bo'yicha sizlarga kerakli ma'lumotlar aytib o'tildi. Ba'zi ma'lumotlar aytilmaganligi sababli, chunki ular sizga unchalik kerak emas. Bugungi mavzuyimiz birinchi laboratoriya, ya'ni laboratoriyadagi asbob-uskunalarni xususiyatlari va ularni nomlanishlarini o'rganamiz. Birinchi laboratoriya. Probirka. Probirka moddalarning xususiyatini o'rganish uchun ishlatiladigan shisha idish. Pipetka suyuqlikni tomizishga yordam beradi. Pinset qisqich o'rganilayotgan obyektni qisib olishda, ko'chirishda ishlatiladi. Petri idishchalari ikki qismdan iborat. Shisha idish tashqi kattaroq va ichki kichikroq idishlardan iborat. Ko'pincha bakteriya va zamburug'larni o'stirishda qo'llaniladi. Buyum oynasi va qoplag'ich oyna. Tirik obyektni mikroskopda ko'rish uchun ishlatiladi. Buyum oynasiga bir tomchi suv tomizib, hujayralar joylashtiriladi va qoplag'ich oyna bilan yopiladi. Tayyorlangan mikropreparat mikroskop ostida kuzatiladi. Skalpel, o'tkir tig'li pichoqcha laboratoriyada tirik obyektlarni kesishda foydalaniladi. Ikkinchi mavzu, tirik organizmlarning xususiyatlari.
tirik organizm jonsiz tabiatdan farqlanib, quyidagi asosiy xususiyatlarga ega. Birinchisi, moddalar almashinuvi. Moddalar almashinuvi metabolizm ikki xil jarayon yig'indisi. Birinchisi, assimilyatsiya. Bu esa sintez reaksiyalari, masalan, oqsil biosintezi, fotosintez. Bu jarayonda energiya sarflanadi. İkincisi, dissimilyatsiya. Dissimilyatsiya parçalanish reaksiyalari, masalan, ovqat hazm qilish sistemasida oqsil, yog', uglevodlarning o'z tarkibiy qismlarigacha parçalanishi. Bunda energiya hosil bo'ladi. Ikkinchi, o'ziga xos xususiyatlardan biri oziqlanish. Tirik organizmlar oziqlanishiga ko'ra ikki guruhga bo'linadi. Birinchisi, avtotrof. Bunga o'z oziqasini o'zi sintezlay oladigan yashil o'simliklar va ayrim bakteriyalar misol bo'ladi. İkincisi, heterotrof. Tayyor oziqa bilan oziqlanadigan organizmlar. Ular ko'pchilik bakteriyalar, zamburug' va hayvonlar kiradi. Uchinchi o'ziga xos xususiyati nafas olish. Nafas olish ko'pchilik tirik organizmlarda kislorod yutib, karbonat angidrid ajratadi. Quruqlikda yashovchi organizmlar atmosferadagi kislorod, suvda yashovchi organizmlar esa suvda erigan kislorod bilan nafas oladi. 4-chi o'ziga xos xususiyati ayirish. Organizm uchun zararli bo'lgan mahsulotlarni tashqariga chiqarish demakdir. Masalan, karbonat angidrid, machivina, ortiqcha tuzlar organizmdan chiqarilib yuborilishi ayirishga misol bo'la oladi. 5-chi ta'sirlanish. Ta'sirlanish tirik organizmga biror narsa bilan ta'sir o'tkazilsa, qochish, qisqarish bilan javob qaytaradi. Masalan, tipratikanga qo'l tekkizilsa, yumaloqlanib qoladi. Uyatchan mimoza barglari qo'l tekkizilganda barglari yumiladi. Uyatchan mimoza bu o'simlik. 6. Harakatlanish, ya'ni tirik organizmga xos xususiyatlardan biri harakatlanish demakdir. Harakatlanish ko'pchilik hayvonlarni faol bo'lib, tez yugurish yoki yurish, uchish orqali dushmandan qochadi yoki oziqa joyiga boradi. O'simliklarda passiv barglarida, ya'ni barglarini yorug'likka intilishi, kungaboqar gulini quyoshga burilish ko'rinishida namoyon bo'ladi. Ya'ni passivlariga barglarini yorug'likka intilishi, kungaboqar gulining quyoshga burilishi demakdir. Ko'payish. Ya'ni tirik organizmga xos xususiyatlardan yana biri ko'payish demakdir. Ko'payish tirik organizmning o'zida nasl qoldirishi bo'lib, jinsiz va jinsiy usulda amalga oshadi. Jinsiz ko'payish bir organizm ishtirokida boradi va ikkiga bo'linish, kurtaklanish yoki sporlar yordamida ko'payish hamda boshqa usullar yordamida amalga oshadi. Jinsiy ko'payishda ikkita organizm ishtirok etadi. Irsiy axborot almashinadi. Jinsiy ko'payishda ishtirok etuvchi hujayralar gametalar deb ataladi. Tiriklikka xos 8-chi xususiyatdan biri o'sish va rivojlanish demakdir. Har qanday tirik organizm biz bilamiz o'sadi va rivojlanadi. O'sish bu tuzilishni saqlagan holda miqdor jihatdan ortish, rivojlanish esa sifat jihatdan o'zgarishdir. Miqdor jihatdan, misol uchun, o'simlikning 20 santimetrdan 45 santimetrga o'sishi bu miqdor jihatdan o'sish. Yangi belgi va xususiyati, misol uchun, kurtaklaridan barg chiqishi bu yangi va belgi xususiyatini paydo bo'lishi, ya'ni rivojlanishga misol bo'ladi. Masalan, urug'da ekilgan o'simlikning kattalashib boradi, ya'ni o'sadi. Shu bilan birga o'zgarib poyasi yo'g'onlashadi, barglar yog'iziladi, gullab meva beradi, ya'ni rivojlanadi. Bu ikkinchi misol. Yuqorida keltirilgan belgilar ega organizmlar tirik organizmlar deyiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz bilan audio ma'ruzachi Xolmurod Farhodovich bo'ldi. Kanalimizdan uzoqlashmang, keyingi audio darsliklarni kuzatib boring. Davom etamiz. 5-chi sinf, 3-chi mavzu. Biologiyaning o'rganish usullari. Tirik organizmlarni o'rganish uchun turli usullardan foydalaniladi. Ulardan asosiy 4 xil. Birinchisi kuzatish, ikkinchisi taqqoslash, uchinchisi tarixiy usul, to'rtinchisi tajriba, ya'ni eksperimental usuldir. Kuzatish usuli eng qadimgi usul. Tekshirayotgan odam sezgi organlari, ya'ni ko'rish, eshitish, his qilish yordamida tabiiy holatga ta'sir etmagan holda ma'lumot to'playdi. Masalan, biror qush haqida ma'lumot to'plash uchun uning uyasi oldida kuzatish olib boriladi. Hozirgi kunda videokamera qo'yish
yoki chip ulash orqali kuzatishni osonlashtirish mumkin. Ikkinchisi, taqqoslash usuli. To'plangan ma'lumot asosida ikkita organizm o'zaro solishtiriladi, ular o'rtasidagi o'xshashlik hamda farqlar aniqlanadi. Masalan, ikki xil hayvon turi solishtirilganda, ularning tirik organizm ekanligi, kislorod bilan nafas olishi o'xshash, lekin tashqi tuzilishi, yashash joyi va oziqlanishi bilan farq qiladi. 3-usul. Tarixiy usul. Qadimda mavjud bo'lgan organizmlarni hozirda yashayotganliklari bilan solishtiriladi. Ulardagi farqni bilib olish orqali tirik organizmlarni qaysi darajada o'zgarishlar sodir bo'lganligini aniqlanadi. Masalan, paleontologlarning fikricha, otlar qadimda tulkidek keladigan yirtqich hayvonlar bo'lgan. Keyinchalik ularning oyoqlari uzunlashib, tuyoqlar bilan himoyalangan, tez yuguradigan va o't bilan oziqlanadigan jonzotga aylangan. 4-usul. Tajriba usul. Organizmlar uchun qulay bo'lgan muhit yaratib beriladi. Shu muhitda ularni o'sishi va rivojlanishi, organizm tashqi muhit ta'sirida o'zgarishi o'rganiladi. Masalan, oq gulli o'simliklarni turli rangdagi bo'yoq eritmasiga solib, 2 soatdan so'ng gul rangini o'zgarishi tajribada kuzatiladi. Mana shu barcha usullardan foydalanish birgalikda qo'llab, tirik organizmlar haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish mumkin. Va qiziqarli ma'lumot. 17-asrda italiyalik shifokor Francesco Redi quyidagi tajriba o'tkazadi. 3 ta shisha idish olib, ularga go'sht bo'laklarini joylaydi. Birinchi idishning og'zini ochiq qoldiradi, ikkinchi idishning og'zini zich bergitadi, 3-chi idish doka bilan yopadi. Va vaqt o'tib, birinchi og'zi ochiq idishdan pashshaning lichinkalari, ya'ni qurtlari paydo bo'ladi. Og'zi berk idishda esa pashshaning qurtlari paydo bo'lmagan bo'ladi, sababi uning ichi u idish bilan yopilgan bo'ladi. Ya'ni idish berk bo'ladi. 3-uchinchisi doka bilan yopilgani, dokaning ustida pashshaning lichinkalarini ko'rish mumkin va u bu bilan hayot o'z-o'zidan paydo bo'lmaganligini isbotlab bergan. Bu 9-sinfdan qo'shimcha ma'lumot edi. 2-chi laboratoriya mashg'uloti. Lupa va mikroskop tuzilishi bilan tanishish. Tirik organizmlar tuzilishini o'rganish uchun albatta bizlarga kattalashtiruvchi ya'ni kattalashtirib ko'rsatuvchi asboblardan foydalaniladi. Ularga lupa va mikroskoplar kiradi. Lupa eng sodda tuzilgan kattalashtirib ko'rsatuvchi asbob bo'lib, ikki tomoni qavariq linzadan iborat. Qo'l lupasi buyumni 2-20 marotaba kattalashtirib ko'rsatadi. Tekshirilayotgan tirik organizm aniq ko'ringuncha, ya'ni aniq ko'rinadigan bo'lguncha lupa yaqinlashtiriladi va tekshirilayotgan obyektni tuzilishini o'rganish mumkin. Masalan, tarvuz yoki pomidor bo'laklarini tekshirib ko'rib, ularni yumaloq hujayralardan iboratligini lupa yordamida aniqlash mumkin. Endi yanada kichkina organizmlarni o'rganish uchun, ya'ni tirik organizmlar o'rganish uchun bizga lupadan ham yaqinlashtiruvchi uskuna kerak. Bu esa mikroskop. Mikroskop kichik obyektlarni kattalashtirib ko'rsatuvchi laboratoriya jihozi hisoblanadi. Ko'rish nayi tubusining yuqori qismida okulyar, pastki qismida obyektiv joylashgan. Ular kattalashtiruvchi linzalarga ega. Shtativga tubus va buyum stolchasi biriktirilgan. Makrovint yordamida tubusni ko'tarish yoki tushirish mumkin. Mikrovintni burash orqali o'rganilayotgan obyektni aniq tasviri hosil qilinadi. Buyum stolchasidagi teshik ostida ko'zgu joylashgan. Ko'zgu yorug'likni buyum oynasiga yo'naltirib, aniq tasvir hosil bo'lishiga yordam beradi. Yorug'lik mikroskopi. Endi biz mikroskop ikki xil bo'ladi. Yorug'lik va elektron mikroskop. Yorug'lik mikroskopi necha marta kattalashtirib ko'rsatishni aniqlash uchun okulyar va obyektiv ko'rsatkichi ko'paytiriladi. Masalan, okulyar 10, obyektiv 20 bo'lsa, mikroskop 200 martagacha kattalashtirib ko'rsatadi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, ya'ni ularni bir-biriga ko'paytmasiga teng. 10 ko'paytirilgan 20 200 marta bo'ladi. Ana endi mikroskop bilan ishlash tartibi. Birinchisi, stol chetidan 3-4 sm joy qoldirilib, mikroskopni joylashtiring. 2. Ko'zgu yorug'likka qarating. Okulyardan qaralganda yorug'lik bir tekis tushishi kerak. Ish jarayonida mikroskopni joyidan qo'zg'atmang. Tayyor preparatni buyum stolchasiga joylashtiring va qisqich bilan qotiring.
Mikrovintni ohista burab, tubusni pastiga tushiring. Obyektiv preparatdan 4-5 mm balandlikda bo'lishi kerak. Okularga bitta ko'z bilan qarang, lekin ikkinchi ko'zingizni yummang, ya'ni preparatning. Tubusni mikrovint yordamida ohista ko'taring. Bu jarayonni tasvir hosil bo'lguncha davom ettiring. Tasvirni yanada tiniqlashtirish uchun mikrovintdan foydalaning. Mikro preparat dastlab kichik obyektivda, keyin katta obyektivda kuzatiladi. Mikroskopda ko'rilgan tasvir chizish orqali eslab qolish mumkin. Shuning uchun ko'rgan narsangizni rasmini daftaringizga chizing. Mikroskop ishlatilib bo'lgach, artib uni kichik obyektivga o'tkazing va qolipga joylashtiring. 4-mavzu: hujayra tiriklikning asosi. Hujayra shakllari. Hujayra tiriklikning eng kichik birligi hisoblanadi. Har qanday tirik organizmlar hujayralardan tashkil topgan. Hujayralar vazifasi va shakliga ko'ra bir-biridan farqlanishi mumkin. Kislorod tashishda ishtirok etuvchi eritrositlar ikki tomoni botiq shaklda, leykositlar esa soxta oyoqlar hosil qiluvchi organizmlarni mikroblardan himoya qiladi. O'simliklarda bark og'izchalarining loviyasimon tuzilishiga ega. Ular suv bug'latish, gazlar almashinuvida ishtirok etadi. Refleks hosil qiluvchi nerv hujayralarining uzun va kalta o'simtalari mavjud. Nerv o'simtalari nerv impulslarini hujayradan hujayraga o'tkazib beradi. Bu hujayraning xillari edi. Endi hujayraning tarkibiy qismlari. Hujayra ikki guruhga bo'linadi. Birinchisi prokaryot, ikkinchisi eukaryot. Prokaryot yadrosi shakllanmagan organizmlar bo'lib, ularga bakteriyalar va ko'kyashil zuvotlar kiradi. Eslatma: 9. sınıfta berilgan, ya'ni ko'k yashil zuvotlar siyanobakteriyalar ham deyiladi. Eukaryotlar yadrosi yaxshi shakllangan organizmlar hisoblanadi. Ularga zamburug'lar, o'simliklar va hayvonlar misol bo'ladi. Har qanday eukaryot hujayra 3 ta asosiy tarkibiy qismdan iborat. Birinchisi sitoplazmatik membrana, ikkinchisi sitoplazma, uchinchisi yadro. Birinchisi sitoplazmatik membrana haqida gaplashamiz. Sitoplazmatik membrana hujayrani tashqi tomondan o'rab himoya qiladi. Hujayra uchun kerakli bo'lgan moddalarni tanlab o'tkazadi. Sitoplazma hujayra ichi suyuqligi hisoblanadi. Uning tarkibida turli vazifalarni bajaruvchi organoidlar mavjud. Har bir organoid o'z vazifasiga ega. Ular bu vazifani qat'iy qonuniyat asosida bajaradi. Biror organoid ishlamasligi to'qima va organlar ishining buzilishi va organizmning kasallanishiga olib keladi. Yadro. Yadro hujayraning eng muhim qismi bo'lib, irsiy axborotni saqlaydi, nasldan naslga o'tishini ta'minlaydi va moddalar almashinuvini boshqaradi. Ana endi o'simlik va hayvon hujayralarining o'xshashliklari va ularning farqlari. O'simlik va hayvon hujayralari membrana, sitoplazma va yadroga egaligi bilan bir-biriga o'xshaydi. Ular quyidagi belgilarga ko'ra o'zaro farq qiladi. Birinchisi, faqat o'simlik hujayralari uchun xos belgilari. Birinchisi, sitoplazmatik membrana ustida selluloza qoboni mavjudligi. Ikkinchisi, plastidaga ega bo'lishi va uchinchisi, shira to'plovchi vakuolalarning bo'lishi va kattalashib borishidir. Selluloza qobiq o'simlikka xos bo'lib, mustahkamlik beradi va tayanch vazifasini bajaradi. Plastidalar faqat o'simlik hujayrasi uchun xos organoid bo'lib, ular 3 xil. Biz bilamizki, xloroplast, xromoplast, leykoplastlarga bo'linadi. Xloroplastlar yashil bo'lib, ya'ni yashil qismida hosil qiladi. Yashil qismlarga yosh poya yoki barglarda uchrashi mumkin. Xromoplast bu rangli qismi, ya'ni pigment berishga yordam beradi. Sariq, qizil, ko'k va hokazo ranglarni, ya'ni u gul va mevada uchraydi. Leykoplast rangsiz yoki oq rangda bo'ladi. Ildizda yoki urug'da bo'ladi. Plastida bir-biriga aylanishi mumkin. Masalan, pomidor dastlab yashil rang, ya'ni xloroplastli bo'ladi, asta-sekin oqarib leykoplast. Keyin esa sarg'ayib qizaradi. Bu esa o'z navbatida xromoplastga aylanadi. O'simliklarga xos xususiyatlardan biri hujayra shirasiga ega vakuolaning bo'lishidir. Vakuola hayvon hujayrasida qasm qiluvchi vakuola, qisqaruvchi vakuola ko'rinishida bo'lishi mumkin, lekin o'simliklarda esa biroz boshqacharoq. Ya'ni o'simliklarda vakuola kattalasha olmaydi.
Xo'p. O'simliklarning yosh hujayrasiga nisbatan qari hujayrasida vakuola yirik bo'ladi. Uning tarkibida 70-95% suv va unda erigan mineral tuzlar bo'lib, organik kislotalar, uglevodlar uchraydi. Vakuolaning tarkibiga ko'ra meva ta'mini har xil bo'ladi. Agar organik kislotalar ko'p bo'lsa, meva nordon, uglevod ko'p bo'lsa, meva shirin bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, faqat hayvon hujayralariga xos belgilar. Tepada aytib o'tganimiz faqat o'simlik hujayrasi uchun xos xususiyatlar edi. Endi esa hayvon hujayrasi uchun xos belgilar. Hujayra qobig'i yupqa bo'ladi, ularda selyuloza qobig'i bo'lmaydi va shu bilan o'simliklardan farq qiladi. İkincisi, qisqaruvchi va hazm qiluvchi vakuolasi mavjud. O'simliklarda esa vakuola shira vazifasini bajaradi va u kattayish xususiyatiga ega. Hayvon hujayralarida o'simlik hujayralari kabi qo'shimcha selyuloza qobig'i bo'lmaydi. Ular o'simtalar, ya'ni maxsus o'simtalar yordamida birikib, to'qima hosil qiladi. Hayvonlardagi vakuolalar mayda bo'ladi. Qisqaruvchi vakuolalar hujayrada ortiqcha suyuqlikni chiqarib yuboradi. Hazm qiluvchi vakuolalar esa hujayraga kirgan oziq moddalarni parchalab hazm qiladi. Bir xil vazifani bajaruvchi hujayralar yig'indisi to'qimalar deb ataladi. To'qimalar birlashib, organlar esa o'z navbatida organizmni hosil qila oladi. Masalan, zarang daraxti yaxlit organizm, unda ildiz, poya, bark singari organlar mavjud. Bark qoplovchi, o'tkazuvchi, mexanik va asosiy to'qimalardan iborat. Asosiy to'qimaga ustunsimon va bo'lishsimon hujayralar kiradi. Buni esa 14-chi rasm orqali ko'rishingiz mumkin. Hozirgi mavzuyimiz ikkinchi laboratoriya va to'rtinchi mavzular edi. Audio ma'ruzachingiz Xolmurod Farhodovich. Kanalimizdan uzoqlashmang. Hay, salomat bo'ling. Uchinchi laboratoriya mashg'uloti va beshinchi paragraf, ya'ni beshinchi mavzuni bugun audio yozuv qilib chiqaramiz. Diqqat, tinglang. Uchinchi laboratoriya mashg'uloti. Piyoz post hujayrasining tuzilishini mikroskopda o'rganish. Birinchisi, piyozni skalpel yordamida to'rtga bo'ling. Toza artilgan buyum oynasiga pipetka yordamida bir tomchi suvni tomizing. Uchinchisi, pinset yordamida kesilgan piyozni yupqa postini ajratib oling. To'rtinchisi, piyozning yupqa postini buyum oynasidagi bir tomchi suv ustiga tekis qilib joylashtiring va ustiga bir tomchi yod eritmasini tomizing. Beshinchisi, qoplag'ich oyna bilan yopib, ortiqcha suvni filtr qog'ozga shimdiring. Oltinchisi, dastlab mikroskopning kichik obyektivida, keyin katta obyektivida kuzating. Keyingisi, mikroskopdan ostida ko'ringan daftardagi rasmni chizing va xulosa yozing. Ana endi mikroskop ostida qolganda, ya'ni qaralganda zich joylashgan silindrisimon piyoz hujayralari ko'rinadi. Katta obyektivga o'tkazilganda hujayra sitoplazmasi, vakuolasi, yadrosini kuzatish mumkin. Hujayralar tashqi tomonidan selyuloza qobiq bilan o'ralgan. Hujayra qobig'idagi teshikchalar orqali suv va mineral moddalar hujayradan hujayraga o'tkaziladi. Bunda piyozning shaffofligini va undagi zich joylashgan hujayralarni ko'rishimiz mumkin. Eslatib o'taman, piyozda xloroplastlar, ya'ni plastidalarning leykoplasti uchraydi, rangsiz yoki oq. Endi 5-chi mavzu, tirik organizmlar haqida umumiy ta'limot. Barcha tirik organizmlar oziqlanadi, nafas oladi, ko'payadi, o'sadi va rivojlanadi. Avvalgi mavzularda tirik organizmlar hujayradan iborat ekanligini bilib oldik. Barcha tirik organizmlar prokaryot va eukaryot hujayralardan tuzilganligini, hujayrasining katta kichikligi, avtotrof yoki geterotrof oziqlanishi va boshqa belgilariga ko'ra farqlanadi. Tirik organizmlar xilma-xil bo'lib, ular bakteriyalar dunyosi, zamburug'lar dunyosi, o'simliklar dunyosi va hayvonlar dunyosiga bo'linadi. Bakteriyalar dunyosi asosan geterotrof oziqlanuvchi prokaryot organizmlardan iborat. Bakteriyalar faqat mikroskop yordamida o'rganish mumkin. Ular doimiy ravishda atrofimizda mavjud, lekin juda kichik bo'lganligi sababli ko'zimizga ko'rinmaydi. Bakteriyalarga siltayoqchasi, achituvchi va chirituvchi bakteriyalar misol bo'la oladi. Zamburug'lar dunyosi erkin harakat qila olmaydigan eukaryot organizmlar.
Geçiretrof usulda oziqlanadi. Ingichka ipchalar gifalar yordamida tuproqlarga birikadi. Zamproqlarda sporasi maxsus boshoqchasida yoki qalpoqchasida yetiladi. Ular mikroskopda ko'rinadigan achitqi zamburug'dan tortib yirik qo'ziqorinlargacha bo'lgan organizmlarni o'z ichiga oladi. Keyingi dunyo o'simliklar dunyosi. O'simliklar dunyosi flora deyiladi. O'simliklar erkin harakatlana olmaydigan eukaryot organizmlar. Atrofimizdagi yashil o'simliklar avtotrof usulda oziqlanadi. Ko'pchilik vakillari yashil xlorofil pigment hisobiga fotosintez qiladi. Fotosintez o'simliklarning oziqlanish turi bo'lib, bunda o'simliklar karbonat angidrid gazini yutib, atmosferaga kislorod gazini ajratadi. Fotosintez natijasida organik moddalar ham hosil bo'ladi. Hayvonot dunyosi fauna ham deyiladi. Ular erkin harakatlana oladigan eukaryot organizmlar bo'lib, oziqlanish geterotrof usulda amalga oshadi. Ko'p hujayrali hayvonlarning nerv sistemasi va sezgi organlari, ya'ni ko'rish, eshitish, tan bilishning mavjudligi bilan boshqa tirik organizmlardan farq qiladi. Hayvonlar nerv sistemasi va sezgi organlari yordamida tashqi muhitdan kelayotgan ma'lumotni qabul qiladi va unga javob qaytaradi. Organik olamda yana shunday mavjudotlar borki, ular mustaqil yashay olmaydi. Bundan hayot shakllari viruslar deyiladi. Ya'ni ular viruslardir. Viruslar hayotning hujayrasiz shakli bo'lib, jonsiz va jonli tabiat o'rtasidagi oraliq formani egallaydi. Chunki viruslar faqat hujayra ichida faol, ya'ni tirik o'xshash belgilarni namoyon qiladi, ya'ni ko'paya oladi. Hujayradan tashqarida esa tiriklikka xos bo'lgan belgilarni namoyon qilmaydi, ya'ni passiv holatda bo'ladi. Viruslar hujayra ichiga kirib, uning oziqa moddasi hisobiga ko'payadi va hujayrada va hujayrani nobud qiladi. Viruslar hamma hujayraga ta'sir qilavermaydi. Masalan, gepatit A va B virus jigari hujayralarida, gripp va koronavirus nafas yo'llarining shilliq qavatida, gerpes virusi lab epiteliyasida parazitlik qiladi. Bakteriyalarda esa bakteriofag, o'simliklarda esa tamaki, mozaika virusi, hayvonlarda esa quturish virusi parazitlik qiladi. Viruslar odamlarda bir qancha kasalliklarni keltirib chiqaradi, ya'ni ular gripp, gepatit, ensefalit, OIDS va boshqa kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Virusli kasalliklarning eng keng tarqalgan turi bu gripp hisoblanadi. Uning dastlabki belgilari haroratni ko'tarilishi, ishtahaning pasayishi, lanjlik, umumiy holsizlik bilan boshlanadi. Bunday paytda bemorga ko'p suyuqlik ichirish va shifokorga murojaat qilish zarur bo'ladi. 6-paragraf. Bakteriyalar dunyosi. Bakteriyalarning tuzilishi. Bakteriyalar ko'zga ko'rinmas kichik organizmlar bo'lib, ularning mikroskop yordamida kuzatish mumkin. Bakteriyalar mikrobiologiya fani o'rganadi. Mikrobiologiya laboratoriyalarida bakteriyalarni o'rganish quyidagi ketma-ketlikda amalga oshadi. Steril sharoitda petri idishchasidagi oziq muhitga bakteriya ekib ko'paytiriladi. Bakteriya tez ko'payib ko'zga ko'rinadigan koloniyani hosil qiladi. Keyin bakteriyalar tez ko'payib ko'zga ko'rinadigan koloniya hosil qiladi. Keyin ulardan mikropreparat tayyorlab mikroskopda tekshiriladi. Tashqi tuzilishiga ko'ra bakteriyalar quyidagi guruhlarga bo'linadi. Sharsimon, kok, tag'ichasimon, batsilla, buralgan, vibrion va spirallarga bo'linadi. Bakteriyalar ancha sodda tuzilgan, ularning yadrosi bo'lmaydi. Shunga ko'ra prokaryot organizmlar deyiladi. Qulay sharoitda, ya'ni oziqa va harorat yetarli bo'lganda, bakteriyalar har 20-30 daqiqada bo'linib ko'payadi. Bakteriyalar noqulay sharoitda zichlashib, qalin qobiq bilan, ya'ni spora hosil qiladi. Bakteriya sporasi esa 140 gradusdan minus 253 gradusgacha bardosh bera oladi. Bakteriya spora holida uzoq yillar saqlanib qolishi, qulay sharoit kelishi bilan hayotini davom ettirishi mumkin. Bakteriya turlari. Bakteriyaning foydali va zararli turlari mavjud. Foydali bakteriyalarga esa achituvchi bakteriyalar,
tugunak bakteriyalar va chirituvchi bakteriyalar misol bo'ladi. Achituvchi bakteriyalar sut mahsulotlarini olishda, silos bostirishda, terini oshlashda, tuzlama tayyorlashda keng foydalaniladi. Masalan, qatiq tayyorlashda sutga tomizg'i solinadi. Tomizg'i bu sut tarkibidagi uglevodorodlarni, ya'ni uglevodlarni parchalab sutdan kislotaga aylantiruvchi bakteriyalar yig'indisi hisoblanadi. Tuzlama tayyorlashda sabzavotlarga solingan idishga tuzli suv quyiladi. Sabzavotlar sirtida mavjud bo'lgan achituvchi bakteriyalar sho'r muhitda ko'payib, glyukozani sut kislotagacha aylantiradi va natijada sabzavotlarni chirishini oldini oladi. Chirituvchi bakteriyalar yer yuzining sanitarlari hisoblanadi. Sanitar bu o'lik organik birikmalar bilan oziqlanib, tabiatni muhofaza qiluvchi organizmlardir. Ko'milgan qoldiqlar hamda tuproqdagi chirituvchi bakteriyalarni parchalab yuboradi. Xo'p, ba'zan chirituvchi bakteriyalar oziq-ovqatlarni, san'at asarlarini chiritib, yaroqsiz holatga keltirish bilan zarar keltiradi. Ana endi, tugunak bakteriyalar dukkaktoshlar oilasiga kiruvchi o'simliklarning ildizida simbioz holatda, ya'ni hamkorlikda yashaydi. Ular atmosferadagi erkin azotni o'zlashtirib, o'simlikka yetkazib beradi. O'simliklar esa bakteriyalarni oziq moddalar bilan ta'minlaydi. Ularning hamkorligi har ikkala organizmga ham foyda. Tuproqni azotga boyitishda bedadan keng foydalaniladi. Foydali turlari bo'lishi bilan birga vaholanki parazit bakteriyalar ham mavjud. Parazit bakteriyalar tirik organizm hisobiga yashab, hayot kechiradi. Parazit bakteriyalar odamda sil, vabo, o'lat, ichburug', qoqshol kabi o'simliklarni keltirib chiqaradi. Yuqumli kasalliklarning yoppasiga tarqalishi epidemiya deyiladi. Epidemiyaning oldini olish uchun karantin e'lon qilinadi, ya'ni odamlarning to'planishi, bemor oldiga ko'pchilik kirib chiqish taqiqlanadi. Bemorning ich tovoqlari, sochig'i alohida tutiladi va bakteriyalardan tozalovchi moddalar bilan yuviladi. Kasal bo'lmaslik uchun gigiyena qoidalariga rioya qilish, ovqatlarni oldin doimo qo'lni sovunlab yurish zarur. Ayrim o'simliklar bakteriyalarga qarshi fitonsid modda ajratadi. Masalan, archa, terak o'zidan ajratadigan fitonsid modda bilan havoni zararli bakteriyalardan tozalaydi. Bakteriyalar tabiatda katta ahamiyatga ega. Insonlar foydali bakteriyalardan amaliyotda foydalanib, zararlilarga qarshi kurashishadi. Endi bir qiziqarli tajriba bilan sizlar bilan ulashaman. Ya'ni Fransuz olimi Louis Pasteur quyidagicha tajriba o'tkazadi. Ikkita kolbada go'sht qaynatib, birinchi idishni og'zini ochiq qoldiradi. Ikkinchi idishga esa S shaklida naycha ulanadi. 3 kundan so'ng birinchi idishdagi qaynatmaning aynib qolganligi, ikkinchi idishdagi qaynatmaning buzilmaganligini aniqlashadi. Sababi buni keyingi mavzularda, ya'ni 9-sinfda ko'rib o'tamiz. Bugungi mavzuyimiz 5-sinf 7-mavzu. Avvalambor uzr shamollaganman, ovozim noto'g'ri borayotgan bo'lsa, uzr so'rayman. Demak, boshladik. 7-mavzu zamburug'lar dunyosi. Zamburug'larning tuzilishi. Zamburug'lar mikologiya fani o'rganadi. Zamburug'lar ilgari o'simliklar dunyosiga kiritilar edi. Olimlar zamburug' turlarini chuqur o'rganish natijasida ular alohida olam sifatida ajratishgan. Zamburug'lar bakteriyalardan farq qilib, eukaryot organizmlar hisoblanadi. Zamburug'lar erkin harakatlana olmaydi, hayvonlarga o'xshab geterotrof oziqlanadi. Zamburug'lar yashash uchun ozuqa, harorat va namlik yetarli bo'lishi kerak. Yorug'lik bo'lishi shart emas. Zamburug' turlari birinchisi achitqi zamburug'ini ko'ramiz. Achitqi zamburug'i avvalsimon bir hujayrali bo'lib, ularda nom yopishda foydalaniladi. Taxtakachlab, zichlangan ko'rinishda yoki quritilib, havosi so'rib olingan paketchalarda xamir turush ko'rinishida sotiladi. Xamir turush shakarli iliq suvga solinsa, achitqi zamburug'lari kurtaklanib ko'payib, ko'p chiqib chiqadi. Xamir tayyorlash jarayonida achitqi qo'shilsa, ma'lum vaqtdan keyin xamir ko'tarilib o'sadi. Oshma xamirdan tayyorlangan un mahsulotlari yumshoq va g'ovak bo'ladi. Ikkinchisi mog'or zamburug'i. Agar non bir necha kun selofan paket ichida qolib ketsa, mog'or bosadi.
Atrofimizda havoda muazzam sporalar doimiy uchib yuradi. Noloochiq holda turganda uning yuzasini sporalar o'tiradi. Selofan paketlar ichiga joylashganimizda esa bog'or zamburug'i uchun qulay sharoit tug'iladi. Sporada bog'or zamburug'ining tanasi rivojlanadi. Sporalar yetilgach, sporangi yashil yoki qoramtir rangga kiradi. Sporangi yorilib, ichidagi minglab sporalar atrofga sochiladi. Bog'or zamburug'i nonning sifatini buzadi. Unda ajralgan toksinlar odamni zaharlashga olib keladi. Lekin ayrim bog'or zamburug' turlaridan bakteriyalarga qarshi dori, ya'ni antibiotik olish mumkin. Uchinchisi qalpoqchali zamburug'. Ko'proq ozuqa sifatida foydalaniladi. Iste'mol qilsa bo'ladigan zamburug'lar qo'zi dumba, ya'ni shampinyon deyiladi ikkinchi nomi. Oq qo'zi qorin va boshqalar kiradi. Ular taom tayyorlashdan oldin 5-7 daqiqa qaynatib, suvini to'kib yuborish kerak, chunki zamburug'lar qaynatilganda tarkibidagi zaharli moddalar suvga chiqadi. Zaharli turlariga qizil muxomor, sariq soxta qo'ziqorinlar kiradi. Ularni iste'mol qilgan odam zaharlanishi mumkin. 4-chisi parazit zamburug'lar, qora kuya, zang zamburug'i, verticillium zamburug'lari kiradi. Qorakuya zamburug'i boshoqdoshlar oilasi vakillarining boshog'ida parazitlik qiladi. Qora kukun hosil qiladi, kasallangan o'simlik doni puch bo'lib qoladi, wilt kasalligini esa verticillium zamburug'i keltirib chiqaradi. Bu zamburug' o'simliklarning o'tkazuvchi qismida parazitlik qiladi, barglari va poyasini so'lib qolishiga olib keladi. Zang zamburug'i o'simlikda zangga o'xshash dog' hosil qiladi. Agar parazit zamburug'lariga qarshi o'z vaqtida kurash olib borilmasa, tez tarqalib, o'simlikni nobud qiladi. Bakteriyalarda bo'lgani kabi zamburug'larda ham foydali va zararli turlari mavjud. Odamlar foydali zamburug'lardan ko'proq oziq-ovqat sanoatida foydalaniladilar. Ular zararli zamburug'larga qarshi kurashish usullarini ishlab chiqib, o'simliklarda himoya qiladilar. 4-chi laboratoriya mashg'uloti. Achchiq zamburug'dan foydalanib, non tayyorlash jarayoni bilan tanishish. Kerakli jihozlar: buyum oynasi, qoplag'ich oyna, pipetka, mikroskop, filtr qog'oz, shakar, tuz, iliq suv, un, achchiq zamburug'i, ya'ni xamir turish zarur. Ishni bajarish tartibi: shakarli suvga xamir turish solib, iliq joyga qo'ying. Ko'p chiqib, ya'ni ko'pchib chiqqan xamir turishdan pipetka yordamida olib, buyum oynasiga tomizing, qoplag'ich oyna bilan yopib, ortiqcha suvni filtr qog'ozga shimdiring. Mikroskop yordamida achchiq zamburug'ni kuzating. Mikroskop ostida ko'rganlaringizni rasmini daftarga chizing. Bir kosa iliq suvda bir osh qoshiq tuzni eriting, ozgina yog' va xamir turish soling. Kattalar yordamida yumshoqni xamir qoring. Tayyor xamirni ustini yopib, issiq joyga qo'ying. Oshgan xamirdan kulchalar yasab, yana oshib chiqquncha poylang. Kattalar yordamida nonni pishiring va xulosa yozing. Laboratoriya unchalik ahamiyatsiz, lekin bizning kasbda har bir mavzu qolib ketmasligi zarur. 8-chi mavzu: o'simliklar dunyosi. O'simliklarga xos xususiyatlar. O'simliklar dunyosi hayvonot dunyosidan farqlanib, tuproqqa birikib o'sadi. O'simliklar oziqlanish jarayonida atmosferadan karbonat angidritni o'zlashtirib, glyukoza hosil qiladi va kislorod ajratadi. Barcha tirik organizmlar kabi o'simliklar ham nafas oladi. Nafas olish jarayonida oziqlanishdan farq qilib, atmosferadan kislorod yutib, karbonat angidrit chiqaradi. O'simlik tanasi vegetativ va generativ organlardan iborat. Vegetativ organlar o'simlikning oziqlanishi, o'sishi va rivojlanishini ta'minlaydi. Ularga ildiz, poya, bark kiradi. Generativ organlar o'simliklarning ko'payishi, tarqalishini ta'minlaydi. Ularga gul, meva, urug' kiradi. Organlar to'qimalardan iborat. O'simlik to'qimalarga qoplovchi, asosiy, mexanik, o'tkazuvchi, hosil qiluvchi, ajratuvchi to'qimalar kiradi. To'qimalar hujayralardan tashkil topgan. O'simlikning ahamiyati: o'simlik tabiatda katta ahamiyatga ega. Birinchisi, fotosintez tufayli atmosferaga kislorod ajratadi. Ikkinchisi, produsent organizm, ya'ni organik modda hosil qiladi. Uchinchisi, ozuqa zanjirining asosiy qismini tashkil etadi. O'simlikxo'r hayvonlar uchun ozuqa hisoblanadi.
Keyingisi suv bug'lanish orqali hayvonni namlantirib turadi. O'simliklar inson faoliyatidagi ahamiyati. Kislorod manba, ya'ni barcha yashil o'simliklar oziq-ovqat sifatida iste'mol qilinadi. Olma, o'rik, yong'oq dori darmon sifatida foydalaniladi. Yalpiz, navatak, shirin biya chorvalar uchun ozuqa. Beda, sebarga, shuvoq. Manzarali va xona o'simliklar sifatida o'stiriladi. Fikus va kaktus. Qurilish sanoat va xomashyo, yog'och, paxta va kanop. O'simliklar sistematikasi, sistematika faniga shved olimi Karl Linne asos solgan. O'simliklarning 500 mingdan ortiq turi mavjud bo'lib, ularni o'rganishni osonlashtirish uchun bir-biriga o'xshash o'simliklarni birlashtirib, guruhlarga bo'linadi. O'simliklarni sistemaga solishda quyidagi sistematik birlikdan foydalanamiz. Tur, turkum, oila, sinf, bo'lim va dunyo ketma-ketligida. Tuzilishi o'xshash organizmlar bitta turga kiradi, ya'ni o'xshashlari birlashtirib turkumni, turkumlar esa o'z navbatida oilani, oilalar o'z navbatida sinf, sinflar esa bo'limni, bo'limlar esa o'simlik dunyosini tashkil etadi. O'simliklar sistematikasi bilan dorivor qoqut va makkajo'xori misolida tanishib chiqamiz. Dorivor qoqut o'simlik sistematika o'rni. Dunyo o'simlik, bo'lim yopirug'li magnoliya toifa, ya'ni sinf ikki urug' palali magnoliya simon, oila qoqvot tosh, turkum qoqvot, tur dorivor qoqvot. Makkajo'xorining sistematik o'rni. Dunyo o'simlik, bo'lim yopirug'li magnoliya toifa, sinf bir urug' palalilar, ya'ni lola simonlar, oilasi bug'doydoshlar, turkum jo'xori, tur makkajo'xori. Undan tashqari, o'simliklar dunyosi tuban va yuksak o'simliklarga bo'linadi. Tuban o'simliklarga suvotlar kiradi, yuksak o'simliklar esa o'z navbatida yana ikkiga bo'linadi. Sporali o'simliklar va urug'li o'simliklar hisoblanadi. Sporali o'simliklar biz bilamiz, yo'sinlar, qirqbo'g'imlar, qirqquloqlar kiradi. Urug'li o'simliklarga esa ochiq urug'li o'simlik, gulli o'simliklardan, ya'ni yopirug'li o'simliklar ham kiradi. O'simliklar dunyosini tuban va yuksak o'simliklarga bo'linadi. Tuban o'simliklar poya va barkka bo'linmagan, ularning tanasi qattana yoki talom deyiladi. Tuban o'simliklar suvotlar bo'limi kiradi. Yuksak o'simliklar tanasi ildiz, poya, bark hosil qilgani uchun ularni poya barkli o'simliklar ham deyiladi. Yuksak sporali o'simliklarga yo'sinlar, qirqbo'g'imlar va qirqquloqlar bo'limi kiradi. Urug'li o'simliklar esa urug'ni joylashishiga qarab ochiq urug'li va yopiq urug'liklarga bo'linadi. Yopiq urug'li o'simliklar 1 va 2 urug' palali o'simliklar sinfiga ajraladi. 2 urug' palali o'simliklar ranodoshlar, qoqvotdoshlar va hokazolar misol bo'ladi. 1 urug' palalilar sinfiga esa loladoshlar, bug'doydoshlar, piyozdoshlar va hokazo oilalar kiradi. Bug'doydoshlar oilasiga jo'xori va arpa turkumi birlashadi. Makka jo'xori esa jo'xori turkumi vakilidir. Birinchi laboratoriya mashg'uloti, ya'ni Priestley tajribasi 1771-yilda britaniyalik tabiatshunos olim Jozef Priestley quyidagicha tajriba o'tkazadi. Ikkita idish shisha ostiga bittadan sichqon qo'yib, ikkinchi shisha idishga tuvakdagi o'simlikni ham joylashtiradi. Ma'lum vaqt o'tgandan so'ng birinchi idishda ostida sichqon nobud bo'ladi, ikkinchi idishdagi esa tirik qoladi. Sababi o'simlik o'zidan kislorod ajratib chiqaradi va o'sha kislorod hisobiga tuvak bilan birga joylashtirilgan sichqon yashab qolish mumkin. Ikkinchi amaliy mashg'ulot o'simliklarning bargidan gerbari tayyorlash bu mashg'ulot ekan. Demak, hozirda biz 6, 7 va laboratoriyalarni o'tdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi mavzuyimiz 5-chi sinf, 9-chi va 10-chi mavzulardan audio yozishga harakat qilamiz. Demak, sizning audio ma'ruzachingiz Xolmurodov Xolmurodbek. Demak, biz boshladik. 9-chi mavzu tuban o'simliklar. Suvotlar tuban o'simliklar bo'lib, tanasi organlarga bo'linmaganligi sababli qattana yoki talom, ya'ni organlarga bo'linmagan tana deb ataladi. Barcha suvotlar xromatoforga ega. Xromatoforda pigmentlar joylashgan bo'ladi. Suvotlar tarkibida pigment, rang beruvchi modda turiga ko'ra qizil, yashil,
quvor soğutlarga bo'linadi. Bir hujayrali soğutlarga xlorella va xlamidamalada, ko'p hujayrali soğutlarga esa ulotrix, spiragera, parfira, laminaria va hokazolar misol bo'la oladi. Demak, biz xlorellani ko'ramiz. Xlorella sharsmo yashil soğut. Ko'rsatchasimon xromatoforida yashil xlorofil pigmenti joylashgan. Yorug'lik ta'sirida xromatoforda organik moddalarni sintezlab avtotrof oziqlanadi. Suvni kislorodga boy etadi, oqsilga boy bo'lganligi sababli chorva mollari uchun ozuqa sifatida ishlatiladi. Xlamid damanada yadro va qisqaruvchi vakuolaga ega yashil suvot. Qizil ko'zchasi yorug'likni sezadi. Xischillar yordamida esa yorug'likka qara harakatlanadi. Ko'sachasimon xromatoforida yashil xlorofil pigmenti bo'lishi bilan xlorellaga o'xshaydi. Ortiqcha ozuqani hujayrasi to'playdi. Xlamidamanadan esa akvarium devorida uchratish mumkin. Bu suvot ifloslangan suv havzalarini tozalashda ham foydalaniladi. Ulotrix belbog'lik xromatoforga ega ko'p hujayrali yashil ipsimon suvot. Tanlovi shoxlanmaydi, rizoid orqali suv tubiga birikadi. Rizoid grekcha ildizga o'xshash degan ma'noni anglatadi. Tuzilishi bo'yicha ildiz tukchalariga o'xshaydi. Ulotrix qulay sharoitda jinsiz, noqulay sharoitda esa jinsiy ko'payadi. Jinsiz ko'payganda 4 xifchili zosporalar hosil bo'ladi. Zosporalar xifchillar yordamida suzib, uzoqroqqa borib o'rnashadi. Undan yangi Ulotrix ipi o'sib chiqadi. Jinsiy ko'payish 2 xifchili zigametalar orqali amalga oshadi. Zigametalar bir-biriga o'xshaydi. Ikkita zigameta qo'shilib, zigotani hosil qiladi. Zigota qalin po'st bilan o'ralib, tinim davrini o'taydi. Qulay sharoitda 4 ta hujayraga bo'linadi. Har bir hujayradan yangi Ulotrix ipi rivojlanadi. Spiragira rizoidsiz ko'p hujayrali suvot. Chuchuk suv havzalari yuzasida boshqa suvotlar bilan birga baqa tonlarini hosil qiladi. Tanlom och yashil rangda shilimshiq bilan o'ralgan xromatofor spiralsimon buralgan spiragira baliq va baqalarning harakati suv oqimi ta'sirida tanlomning bo'laklari bo'linish natijasida ko'payadi. Parfira qizil suvot tanlomi bir qavat hujayralardan iborat. Keng chetlari kungurador qattananing uzunligi 1 metrdan oshadi. Rizoid yordamida suv ostiga birikib o'sadi. Dengizda uchraydi. Xromatoforida xlorofil pigmentidan tashqari rang beruvchi antatsion pigmenti ham bo'ladi. Iste'mol qilinganligi sababli dengiz salati ham deb yuritiladi. Laminaria ko'p hujayrali qo'ng'ir suvot bo'lib, asosan dengizda uchraydi. Suvotning tanasi tasmasmon rizoidli bilan suv tubiga birikib turadi. Tarkibida yod moddasi ko'p uchraydi. Iste'mol qilingani uchun dengiz karami deb ham ataladi. Suvotlar fotosintez qilish tufayli suvni kislorod bilan ta'minlaydi. Suv jonivorlari uchun ozuqa hisoblanadi. Ayrim dengiz suvotlari bilan yod, brom olinadi. Xlorella va xlamidamanada suvlarni tozalashda ishlatiladi. Yuksak o'simliklar 10-mavzu. Yuksak o'simliklar tanasi ildiz, poya, barkdan iborat. Aksariyat yuksak o'simliklarning ildizi rivojlangan bo'ladi. Ayrim o'simliklarda ildiz bo'lmaydi. Masalan, suv qaroqchisi yo'sin. Yuksak o'simliklar sporali va urug'li o'simliklarga ajratiladi. Spora o'simliklariga keng tarqalishi noqulay sharoitda yashab qolishini ta'minlaydi. Yuksak sporali o'simliklarga yo'sin, qirqbo'g'im va qirqquloq kiradi. Yo'sinlar asosan zax joylarda uchraydi. Erta bahorda yo'l chetlarida zax bosgan devorlarda yashil chimni hosil qiladi. Bu o'simlik fundare yo'sini hisoblanadi. Ingichka poyasi barglari ketma-ket o'rnashgan bo'lib, ildizi bo'lmaydi. Tuproqqa rizoidlari bilan birikadi. Sporalar yordamida ko'payadi. Sporalar qo'ng'ir rangli ko'sakchalarda yetiladi. Qulay sharoitga tushgan sporadan yashil nozik suvotga o'xshash ipcha o'sib chiqadi. Qirqbo'g'im. Poya va barglari ko'p bo'g'imlarga bo'linganligi sababli shunday nomlangan. Ular yo'sinlardan farq qilib, ildiz va ozuqa to'playdigan ildiz poyaga ega. Dala qirqbo'g'imi ikki xil poya hosil qiladi. Erta bahorda qo'ng'ir rangdagi mevali poya rivojlanadi. Mevali poyaning uchki qismida boshoq hosil bo'ladi. Unda spora yetiladi. Yozda yashil nozik va mevasiz
poya rivojlanadi. Mevasiz poyada fotosintez qilib, ildiz poyada ozuqa to'playdi. Dala qirqbo'g'imli yashil poya va barglardan tayyorlangan damlama siydik haydovchi vosita sifatida qo'llaniladi. Qirqquloq patsimon uzun poyada ko'plab barglar joylashgan ildiz poyali ko'p yillik o'simlik yozlar oylarida bark ostida qo'ng'ir bo'rtma sorus hosil qiladi. Soruslarda esa sporalar yetiladi. Qadimda iqlim issiq va nam bo'lgan sharoitda daraxtsimon qirqquloqlar uchragan. Ularning uzunligi 20-25 metrgacha yetgan. Iqlimning keskin o'zgarishi natijasida daraxtsimon qirqquloqlar nobud bo'lgan. Keyinchalik tosh ko'mir qatlamlari hosil qilgan. Hozirda bu o'simliklarning asosan ko'p yillik o'tlar ko'rinishida uchratishimiz mumkin. Xona o'simliklari va manzarali o'simliklar sifatida ekiladi. Ayrim qirqquloqlardan esa gijjaga qarshi kurashishda foydalaniladi. O'simliklar ko'payishi va tarqalishi spora o'simlik, ya'ni sporali o'simliklarda spor orqali, urug'li o'simliklarda esa urug' orqali amalga oshadi. Urug'li o'simliklar ochiq urug'li va yopiq urug'li o'simliklar bo'limini o'z ichiga oladi. Ochiq urug'li o'simliklarga archa, qarag'ay, qora qarag'ay, sarf kabi o'simliklar kiradi. Ularning urug'i qubbada ochiq holda yetiladi. Ochiq urug'li o'simliklarda urug'chi qubbada tuxum hujayra, changchi qubbada esa chang donasi yetiladi. Chang donachasi shamol yordamida tarqalganligi uchun urug'lanish jarayonida suv ishtirok etishi shart emas. Shu yo'l bilan urug'li o'simliklar suv kam sharoitda yashashga moslashgan. Ochiq urug'li o'simliklar poyasi shikastlansa, o'zini himoya qilish uchun smola ajratadi. Suyuqlik ichiga tushib qolgan hasharot o'zgarmasdan saqlanadi. Smola yillar davomida qotib, qahrabo toshiga aylanadi. Bu tosh zargarlikda keng qo'llaniladi. Ochiq urug'li o'simliklar bargidan bakteriyalar o'ldiruvchi moddalar, fitonsidlar ajratadi. Shu sababli shifoxona va dam olish maskanlariga ko'plab ochiq urug'li o'simliklar ekiladi va nafas kasalliklarida foydalaniladi. Archa bo'yi 20 metrgacha yetadigan, barglari tangachaga aylangan ko'p yillik o'simlik. Juda sekin o'sadi, 1000 yil yashaydi, barglari galma-galdan yangilanganligi sababli doimo yashil rangda bo'ladi. Kam suv bug'latish uchun tashqi tomondan mum bilan qoplangan. Urug'lar yordamida ko'payadi. Urug'lar qubba mevalarida yetiladi. Tabiiy holda tog'larda o'rmon hosil qilib o'sadi. Mustahkam ildizlari bilan tuproqqa birikib, tog'ni yemirilishdan asraydi. Manzarali o'simlik sifatida virgin archasi, sharq savri, tuya archasi ekiladi. Qarag'ay. Qarag'ay bo'yi 30-40 metrga yetadigan yoruqsevar daraxt hisoblanadi. Barglari ninasimon, uzunligi 5-7 cm. Qarag'aynikiga o'xshash ninasimon barkka ega o'simliklar nina barkli o'simliklar deyiladi. Qubba mevasi qattiq yog'ochsimon, namlik yuqori bo'lganda qubba meva tangachalari yopilib, urug'ini himoya qiladi. Havo quruq bo'lganda tangachalar ochilib, qanotchali mevalar shamolda uchib ketadi. Qulay sharoitga tushgan urug'dan yosh nihol rivojlanadi. Qarag'ay archaga nisbatan tez o'sadi. Poyasida smola bo'lganligi sababli unda yasalgan qutilar mustahkam va pishiq bo'ladi. Yog'och poyasida qurilishda, qog'oz tayyorlashda keng foydalaniladi. Nina barkli o'simliklarda efir moylari va fitonsid modda bo'lganligi uchun revmatizmni davolashda, asabni tinchlantirishda qo'llaniladi. Yopiq urug'li o'simliklar. O'simliklar dunyosidagi eng yosh va keng tarqalgan organizmlar hisoblanadi. Yopiq urug'li o'simliklarning urug'i meva ichida yopiq holda yetiladi. Ular gul hosil qilgani uchun gulli o'simliklar ham deb ataladi. Bu bo'limga kiruvchi o'simliklar daraxt, buta, o't ko'rinishda bo'lishi mumkin. Gulli o'simliklarga daraxtlardan o'rik, terak, butalardan anor, limon, o'tlardan qoqi, bug'doy kabi o'simliklarni kiritishimiz mumkin. O'rik erta bahorda gullaydigan o'simlik. Dastlab gul kurtaklaridan gul, keyin bark kurtaklaridan bark yozadi. Barklari oddiy tuxumsimon shaklda.
Dastlabki tukkan mevasi dovucha vitaminga boy bo'lib iste'mol qilinadi. Pishgan mevasi yurakni quvvatlantirishda, qon suyultirilishida katta ahamiyatga ega. Quritilgan mevasi turshak holida ham iste'mol qilinadi. Danagi ichida esa B guruh vitaminlarga boy va aqliy faoliyatni yaxshilaydi. Demak, abituriyentlarga kerak ekan bu. Terak uzunligi 30-45 metr. Barglari oddiy tuxumsimon, poyasi tik va tez o'suvchi daraxt. Avval gullab, keyin barg hosil qiladi. May oyida teraklarning urug'chilik tublaridan momiqqa o'xshash uchma meva hosil bo'ladi. Uchma mevalar allergiya chaqirish xususiyatiga ega. Terak, yog'ochbop o'simlik asosan uy-joy qurilishida va boshqa sohalarda ishlatiladi. Chang va shovqinni yaxshi yutadi. Ko'pincha yo'l chetlariga ekiladi. Yuksak o'simliklar juda xilma-xil bo'lib, sporalari va urug'lari yordamida ko'payadi. Urug'dan ko'payadigan o'simliklar tashqi muhit o'zgarishlariga turli moslanishlar paydo bo'lgan. Urug'larning meva bilan himoyalanganligi ularning keng tarqalishi uchun imkon yaratadi. Shunga ko'ra hozirgi kunda yaporug'li o'simliklar juda keng tarqalgan. Sizlar bilan bugun 5 sınıf mavzusu 11 paragraf va 12 mavzularni audio yozishga harakat qilamiz. Demak boshladik 11 mavzu. O'zbekistonda keng tarqalgan dorivor va zaharli o'simliklar. Dorivor o'simliklar O'zbekistonda 4,5 mingdan ortiq yuksak o'simliklar o'sadi. Ular orasida dorivor turlari ham ko'p. Dorivor o'simliklardan tibbiyotda va xalq tabobatida keng foydalaniladi. Yalpiz ariq bo'ylarida o'sadigan 50 poyali ko'p yillik o'simlik. Barg va poyalari xushbo'y hidiga ega, chunki bu o'simlik tarkibida mentol va efir moylari bo'lib, ular asabni tinchlantirishga yordam beradi. Yalpiz barglari suyuq ovqat yoki somsaga qo'shib iste'mol qilinadi. Yoz oylarida sharbat yoki kompot tarkibiga yalpiz barglaridan qo'shib chanqoq bosti ichimlik tayyorlash mumkin. Yalpiz balg'amni ko'chiradi. Nafas yo'li kasalliklarini oldini oladi. Jigar xastaliklarini davolaydi. Keng qo'llaniladi. Uning yer ustki qismidan tayyorlangan qaynatma tish og'rig'i, milk yallig'lanishini davolash uchun tavsiya etiladi. Namatak. Namatak atirgulning yovvoyi turi bo'lib, asosan uning mevasidan ko'proq foydalaniladi. Odamning quvvati kamayganda yoki erta bahorda organizmlarda vitaminlar yetishmaganda namatak qaynatmasi tavsiya etiladi. Namatak mevasi odamning immunitetini oshiradi. Qaynatmaga nisbatan termosda damlangan namatakda vitaminlar ko'proq saqlanib qoladi. Tarkibida C vitamini qonni suyultiradi, arterial bosimni tushiradi, organizmdagi mikroblarni chiqarib yuborishga yordam beradi. Isiriq. Bo'yi 30-60 cm keladigan ko'p yillik o'simlik dasht va vodiylarda o'sadi. Isiriqning dorivorlik xususiyati o'simlikning meva bergan davrdan yuqori bo'ladi. Uning poya va urug'idan asab tinchlantiruvchi vosita sifatida foydalanish mumkin. Quritilgan isiriq kuydirib biroz hidlansa, bosh og'rig'i yo'qoladi. Urug'ning qaynatmasi nafas qisishda davo bo'ladi. O'simlikning qaynatmasi bilan yuz yuvilganda ko'z kasalligi kataraktasini tuzatish mumkin. Isiriqning dorivor preparatlari uxlatuvchi bilan birga uxlatuvchi ta'siri ham ega. Isiriq tutunini esa uy joylarni dezinfeksiya qilish bilan birga xona havosini tozalaydi. Kasalliklarni keng tarqalishini esa oldini oladi. Shirinmiya. Shirinmiya ildizpoyali ko'p yillik o't. Xalq tabobatida ildizpoyasidan tayyorlangan qaynatma quruq yo'tal, tomoq og'rig'i davo sifatida ishlatiladi. Shirinmiya o'simligining balg'am ko'chiruvchi xususiyati ham bor. Dorixonalarda shirinmiya, qizilmiya sirop ko'rinishda sotuvga chiqariladi. Ayniqsa yosh bolalar shamollaganda ko'proq tavsiya etiladi. Aloe. Aloe xona o'simligi sifatida o'stiriladi. Barglari seret va sersuv uzib olingach 10 kun davomida salqin joyda saqlab, keyin dori sifatida ishlatish mumkin. Aloe bargini qirg'ichdan qirib, asal bilan qo'shib iste'mol qilinsa, aloe bargini
shamollash oshqozon ichak kasalliklarini davolashda foyda beradi. Dori o'simliklardan o'z o'rnida bilib foydalanilsa, organizmni quvvatlantiradi va organizmdagi turli xil kasalliklarni davolaydi. Tabiatda dorivor o'simliklar bilan birgalikda zaharli o'simliklar ham o'sadi. Ko'pincha zaharli o'simliklarning guli chiroyli, hidi yoqimli bo'ladi. Shuning uchun har qanday o'simlikni bilmay uzish yaramaydi. Zaharli o'simliklar quyida O'zbekistonda uchraydigan ba'zi zaharli o'simliklar bilan tanishamiz. Dastavval, kana kunjut. Kana kunjut bo'yi 2-3 metrga keladigan bir yillik o't hisoblanadi. Bargi yirik panjasmon, palmaga o'xshab tez o'suvchi manzarali o'simlik sifatida o'stiriladi. Uning urug'idan zaharli moddalar ko'p uchraydi. Bu o'simlikda zaharlangan odam ichki tishi, ko'ngil aynishi, darmonsizlik kabi holatlar yuz beradi. Urug' tarkibida zahardan tashqari 40-50 foiz moy mavjud. Bu tabobatda soch va terini parvarishlashda foydalaniladi. Kana kunjut moy surtib yurilsa, soch va kipriklarni mustahkamligini saqlaydi. Bangi devona bo'yi 1 metrga keladigan o't. Tashlandiq yerlarda, yo'l yoqalarida o'sadi. Bargi oddiy, guli oq rangda, yirik varamkasimon shaklda. Mevasi tikanli ko'sak shaklida, urug'i mayda qoramtir rangda bo'ladi. O'simlikning barcha qismlari zaharli, ayniqsa urug'i organizmga tushsa, asab tizimiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Yozning issiq kunlarida bangi devona o'zidan o'tkir hid ajratadi, uning hididan ham zaharlanish mumkin. Zaharlanish belgilari og'iz qurishi, yurak urishining tezlashishi, qo'l va oyoq harakatini qiyinlashishi, mo'ljal olish qobiliyatining susayishi kuzatiladi. Ayrim hollarda odam birdan kulib, birdan yig'lashi mumkin. Ming devona o'simligi yirik guli oqish sariq rangda, bargi oddiy, mevasi tikanli. O'simlikning hamma qismlari zaharli. Iste'mol qilingandan so'ng 10-20 daqiqa o'tib, o'simlikdan zaharlanish belgilari yuzaga chiqadi. Bundan og'iz qurishi, ko'z qorachig'ini kengayishi, ovoz bo'g'ilishi, yuzning qizarishi, yurak ishining susayishi kuzatiladi. Birozdan so'ng harorat ko'tariladi, titroq, hushdan ketish holatlari vujudga keladi. Birinchi yordam berish uchun bemorga ko'p suyuqlik ichirish yoki-da qusturish zarur. Zaharli ayiq tovon uzunligi 10-45 sm keladigan o't o'simlik. Gullari yumaloq, sariq rangda, barglari esa zaharli bo'ladi. Agar ayiq tovon o'simligining bargiga tegib ketsangiz, undan ajralgan suyuqlik ko'zning yoshlanishiga, og'iz va tomoqning qurishiga sababchi bo'ladi. Bargdan ajralgan suyuqlik ko'zga tushsa, odamni vaqtinchalik ko'rish qobiliyatini pasayishiga olib keladi. Agar o'simlik iste'mol qilinsa, oshqozon ichak tizimida og'riq, ko'ngil aynishi, ichki tish kuzatiladi. Yurak ishi sekinlashadi. Bunday holatda darhol shifokorga murojaat qilish zarur. 12-chi mavzu: hayvonot dunyosi. Hayvonlar o'ziga xos xususiyati. Hayvonot dunyosi o'simliklardan farqlanib, erkin harakatlana oladi, asosan gidrotrof oziqlanadi. Ko'pchiligida asab tizimi taraqqiy etgan bo'ladi. Hayvon organizmi organlar sistemasidan tashkil topgan. Masalan, hazm qilish, nafas olish, qon aylanish, ayirish sistemasi organlar sistemasidan iborat bo'ladi. Masalan, yurak, buyrak, o'pka, jigar, organ to'qimalardan tuzilgan hayvonlarda 4 xil to'qima mavjud. Qoplovchi, biriktiruvchi, nerv va muskul to'qimalardan iborat. To'qimalar hujayralardan tarkib topgan. Hayvonlarning ahamiyati, hayvonlar tabiatda ahamiyati quyidagilardan iborat. Ozuqa zanjirida ishtirok etadi. Tabiat sanitarlari hisoblanadi. Misol uchun yomg'ir chuvalchangi yoki-da go'ng qo'ng'izi. Suvni organik qoldiqlardan tozalovchi biofiltr organizm ikki palali molyuskalarda shu vazifasini bajaradi. Urug' va mevalarning tarqalishiga yordam beradi. Misol uchun yumron qoziq, olmaxon, qushlarda misol qilsak bo'ladi. O'simliklarni changlatadi. Bunga misol asalari va kapalak. Inson faoliyatidagi hayvonlarning ahamiyati. Oziq-ovqat, ya'ni go'sht, tuxum, sanoat xomashyosi, jun yoki pat, transport vositasi, ot yoki eshakdan, qo'riqchi, it,
Dori var, ilon zahri va bo'rsiq yog'i, kasallik tarqatuvchi pashsha va chivin, kasallik qo'zg'atuvchilari esa leşmaniya va tripanosoma hisoblanadi. Hayvonlar sistematikasi hayvonot dunyosi xilma-xil bo'lib, 2,5 mingdan ortiq turni o'z ichiga oladi. Ular farqlashdan biz sistematik guruhlardan foydalanishimiz zarur. Ya'ni hayvonot dunyosini umurtqasining mavjudligiga ko'ra umurtqali va umurtqasiz hayvonlarga bo'lamiz. Umurtqa ichki organlar uchun tayanch vazifasini bajaradi. Umurtqalilarga bitta tip, xordalilar tipi kiradi. Xordalilar tipi esa baliqlar, suvda hamda quruqda yashovchilar, sudralib yuruvchilar, qushlar va sut emizuvchilar sinflariga bo'linadi. Umurtqasiz hayvonlarga esa sodda hayvonlar tipi, bo'shliqchilar tipi, yas chuvalchanglar, to'garak chuvalchanglar, halqali chuvalchanglar, mollyuska va bo'g'imoyoqlilar tipi misol bo'la oladi. Hayvonlar sistematikasi tur, urug', oila, turkum, sınıf, tip va dunyoga bo'linadi. Hayvonlar sistematikasi tuzilishiga ko'ra o'xshash organizmlar bitta turga kiradi. O'xshash turlar birlashib urug'ni, urug'lar birlashib oilani, oilalar o'z navbatida turkumni, turkumlar o'z navbatida sinfni, sinflar esa tiplarni. Tiplar qo'shilib hayvonot dunyosini hosil qiladi. Biz buni qo'ng'ir ayiq va qor barsini sistematik o'rnini quyidagicha bo'ladi. Qo'ng'ir ayiqning sistematik o'rni dunyo hayvonot dunyosi, xordalilar tipi, sut emizuvchilar sinfi, yirtqichlilar turkumi, ya'ni yirtqichlar turkumi, ayiqlar oilasi, ayiq urug'i, qo'ng'ir ayiq turi hisoblanadi. Yoki-da qor barsini olaylik. Hayvonot dunyosi, xordalilar tipi, sut emizuvchilar sinfi, yirtqichlar turkum, mushuklar oilasi, bars urug'i, qor barsi bu tur hisoblanadi. Mavzu 13-14 mavzu 5 sınıf yangi nashr. 13 paragraf. Umurtqasiz hayvonlar. Umurtqasiz hayvonlarda ichki skelet rivojlanmagan. Ular quyidagi tiplarga bo'linadi. Dastlabkisi sodda hayvonlar. Tanasi bitta hujayradan iborat. Hujayrasida hazm qiluvchi va qisqaruvchi vakuola mavjud. Suvda erigan kislorod bilan nafas oladi. Asosan ikkiga bo'linish usulida ko'payadi. Amyobani tanasi o'zgaruvchan, yevgeleni yashil rangda bo'lishi va fotosintez qilishi bilan o'simliklarga o'xshaydi. Haqfichirlari yordamida hayvonlarga o'xshab erkin harakatlana oladi. Tufelkani ko'rinishi turli ko'rinishlarda uchraydi. Bo'shliqchilarning tanasi tashqi ektoderma, ichki endoderma qavatidan iborat. Hazm qilish jarayoni ikki bosqichda, tana bo'shlig'ida va hujayralar ichida amalga oshadi. Nerv sistemasi soda tuzilgan sababli taassurotlarga sekin javob qaytaradi. Masalan, gidrogenina tekkizilsa, anchadan keyin tanasini qisqartirib oladi. Regeneratsiya xususiyati yaxshi rivojlangan, otiluvchi hujayralar yordamida o'ljasini tutadi va o'zini himoya qiladi. Aktiniyalar o'troq yashaydi. Paypasdagi ishlari ko'p bo'lishi bilan gidradan farq qiladi. Meduzalar esa reaktiv harakatlanadi. Yas chuvalchanglar tanasining orqa qismi o'rtadan chetga tomon yassilashib boradi. Ikki tomonlama simmetriyaga ega. Tana bo'shlig'i bo'lmaydi. Hazm tizimi og'iz, halqum va ichakdan iborat. Ayrim parazit vakillarida hazm tizimi yo'qolib ketgan bo'ladi. Chunki ular tayyor oziqni so'rib oladi. Oq planariya chuchuk suvda erkin yashaydi. Jigar qurti va qoramol tasmasi mol chuvalchangi boshqa organizmlar hisobiga parazitlik qiladi. To'garak chuvalchanglar ko'ndalang kesmasi yumaloq shaklda, tashqi tomondan pishiq qobiq, kutikula bilan qoplangan. Suyuqlik bilan to'lgan tana bo'shlig'iga ega. Askarida odamning ichki organlaridan, rishta oyoq terisida, bortma nematodes esa o'simliklarda parazitlik qiladi. Halqali chuvalchanglar tanasi bo'g'imlarga bo'lingan, halqali chuvalchanglarda qon aylanish sistemasi mavjud. Yog'qur chuvalchangi o'simlik chirindilari bilan oziqlanib, tuproq hosili bo'lishda ishtirok etadi. Chuvalchang qazigan in tuproqqa havo kirishini ta'minlaydi. Nereyda ikki yon tomonda joylashgan uzun tuklarga ega. Bu tuklar suv tubida harakatlanishga yordam beradigan dastlabki oyoqlar hisoblanadi. Tibbiyot zuligidan qon tomir kasalliklarini davolashda foydalaniladi. Zuluk og'zidan ajralgan suyuqlik qonni suyultirib beradi.
Malyuskalar ko'pchilik vakillari uch qavatli chig'anoqqa ega. Chig'anoq tashqi organik, o'rta ohak, ichki esa kamalak rangda tovlanuvchan qismlardan iborat bo'ladi. Terisi shilimshiq bilan qoplangan bo'lib, harakatlanishga yordam beradi. Ko'pchilik shilliqurtlarni o'simliklarning yashil qismini yeb zarar keltiradi. Baqachanoq suv tubida yashab, suvdagi organik moddalar bilan oziqlanadi. Shu yo'l bilan suvni organik qoldiqlardan tozalaydi. Sakkiz oyoqning paypaslagichlari so'rg'ichlar bilan ta'minlangan. So'rg'ichlar hisobiga sirg'anchiq baliqlarni ham osonlik bilan ushlab oladi. Sakkiz oyoqlar o'zidan siyoh chiqarib dushmanni chalg'itadi. Bo'g'imoyoqlilar. Bo'g'imoyoqlilarning tanasi va oyoqlari bo'g'imlarga bo'lingan. Tashqi skeleti xitindan iborat. Qisqichbaqasimonlar, o'rgimchaksimonlar va hasharotlar sinfiga bo'linadi. Daryo qisqichbaqasi chuchuk suvda yashaydi. Qisqichlari yordamida o'ljasini tutadi va dushmandan himoyalanadi. Nobud bo'lgan hayvonlar qoldiqlarini yeb, sanitarlik vazifasini bajaradi. Butli o'rgimchak o'ljasini ovlash uchun tutqich to'r to'qiydi. Tutqich to'r ikki xil ipdan to'qilgan bo'lib, aylanmasimon yopiq, ya'ni yopishqoq qismiga hasharotlar ilinib qoladi. Yopishmaydigan uzunasiga joylashgan ipidan o'zi harakatlanadi. Xon qizi yorqin qizil rangda qora xollari bor hasharot. Bu rang ogohlantiruvchi rang bo'lib, qushlarni sassiq suyuqligim bor, menga tegma deb ogohlantiradi. Xon qizi o'simlik zarar kunandasi bo'lgan shirabitlarni yeb foyda keltiradi. Umurtqasi hayvonlardan keng tarqalgan organizmlardir. Ularni daryo va dengizlarda, tuproq ostida, tashlandiq yerlarda, odam yashaydigan xonadonlarda, havoda uchib yurgan holatda ko'rishimiz mumkin. Rivojlanish jarayonida umurtqasi hayvonlar yashash muhitiga moslashib borgan. 14-chi mavzu: umurtqali hayvonlar. Umurtqali hayvonlarga baliqlar, suvda hamda quruqlikda yashovchilar, sudralib yuruvchilar, qushlar, sut emizuvchilar kiradi. Baliqlar sinfi tanasi suyra shaklda, shilimshiq bilan qoplangan bo'ladi. Suv muhitida yashashga moslashgan, jabrasi yordamida nafas oladi. Qon aylanish sistemasi yopiq, bitta doiradan iborat. Yuragi ikki kamerali, yuragida venoz qon oqadi. Sovuqqonli hayvon, ya'ni tana harorati tashqi muhitga bog'liq. Tashqi muhit harorati ortsa, baliqlar harakati tezlashadi, harorat pasaysa, ularning harakati sustlasha boradi. Suvda hamda quruqlikda yashovchilar sinfi. Suv yaqinida yashaydi. Teri va o'pkasi yordamida nafas oladi. Qon aylanish sistemasi yopiq, katta va kichik qon aylanish doirasidan iborat. Yuragi uch kamerali sovuqqonli hayvonlar. Tuxumini suvga qo'yadi, shu sababli suvdan uzoqqa keta olmaydi. Sudralib yuruvchilar sinfi. Asosan O'rta Osiyo cho'llarida keng tarqalgan. Tanasi mug'uz tangacha bilan qoplangan. O'pkasi katakchalarga bo'lingan. Yuragi uch kamerali sovuqqonli hayvonlar hisoblanadi. Tuxumini quruqlikka qo'yadi. Tuxumi qattiq po'choq bilan himoyalangan, sariqlikka boy bo'ladi. Tana harorati doimiy saqlaydi. Qushlar sinfi havoda uchishga moslashgan. Tanasi pat bilan qoplangan, havo xaltachalari o'pkaga ulangan bo'lib, bir marta olgan havosidan ikki marta nafas oladi. Yuragi to'rt kamerali issiqqonli hayvonlar. Tana harorati doimiyligini saqlaydi. Oldingi oyoqlari qanotga aylangan, tuxumini bosib yotadi. Sut emizuvchilar sinfi bolasini sut bilan boqadi. Tanasi jun bilan qoplangan, o'pkasi yordamida nafas oladi. Yuragi to'rt kamerali issiqqonli hayvon. Bu sinfga hasharotxo'rlardan tortib primatlargacha bo'lgan hayvonlar kiradi. Hayvonot dunyosi rang-barang, barcha hayvonlarning yashash muhitiga moslashgan bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz bilan 13-14 mavzular haqida gaplashdik. Audio ma'ruzachi Xolmurod Farhodovich, kanalimizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Siz bilan 15-16 mavzular haqida gaplashamiz. 5-sinf, yangi nashr, biologiya fani. Demak,
15-chi mavzu odam organlar sistemasi. Avvalgi darslarda o'rganganimizdek, har qanday tirik organizm hujayralardan tashkil topgan. Bir xil vazifani bajaruvchi hujayralar yig'indisi to'qimani hosil qiladi. Bir nechta to'qimalar esa birlashib organni, organlar esa organlar sistemasini hosil qiladi. Organlar sistemasi yaxlit bir organizmni hosil qiladi. Masalan, odamda ham hujayralar yig'indisidan iborat biriktiruvchi to'qima, muskul va epiteli to'qimalari birlashib qon tomir devorini va yurakni hosil qiladi. Yurak, kapilyar, vena va arteriya qon tomirlari qon aylanish sistemasini tashkil qiladi. Odam quyidagi organlar sistemasi mavjud. Tayanch harakatlanish sistemasi. Skelet va muskullardan tashkil topgan. Skelet bosh, tana, qo'l va oyoq suyaklaridan iborat. Miya qutisi bosh miyani ko'krak qafasi, o'pka va yurakning himoya qiladi. Suyakning komik qismida qonning shakli elementlari hosil bo'ladi. Organizm harakatini skelet muskullar amalga oshiradi. Skelet muskullar odam ixtiyoriga bog'liq holda ishlaydi. Yelkadagi ikki boshli muskulni qisqarishi va uch boshli muskulni bo'shatish natijasida qo'limizni bilakdan buka olamiz. Yelkadagi ikki boshli muskulni bo'shashi, uch boshli muskulni qisqarishi natijasida esa bilakni yozamiz. Qon aylanish sistemasi. Odamda 4 kamerali yurak, nasos singari butun tanaga qonni haydab beradi. Qon tomirlari uch xil bo'ladi. Yurakdan chiquvchi qon tomir, arteriya, vena, yurakka kiruvchi qon tomir, kapilyar esa to'qimalar orasida joylashgan mayda qon tomirlari hisoblanadi. Odamda qon aylanish sistemasi yopiq, ya'ni qon tomirlardan tashqariga chiqmaydi. Ikkita qon aylanish doirasi mavjud. Katta aylanish doirasi va kichik qon aylanish doirasidan iborat. Ovqat hazm qilish sistemasi. Ovqat hazm qilish sistemasi og'iz bo'shlig'idan boshlanadi. Og'iz bo'shlig'ida ovqatni maydalashga yordam beradigan tish, til joylashgan va so'lak bezlarini yo'li ochilgan. Hazm sistemasiga og'iz bo'shlig'i, halqum, qizilo'ngach, oshqozon, ichak kiradi. 4-chisi nerv sistemasi. Nerv sistemasi markaziy va periferik qismga bo'linadi. Markaziy nerv sistemasiga bosh miya va orqa miya kiradi. Bosh miya miya qutisidan, orqa miya umurtqa pog'onasi kanalida joylashgan. Bosh va orqa miyadan chiquvchi nervlar va ichki organlardagi nerv tugunlari yig'indisi periferik nerv sistemasini hosil qiladi. Organizmni boshqarishda nerv sistemasi katta ahamiyatga ega. 5-chi sistema nafas olish sistemasi. Burun bo'shlig'i, halqum, traxeya, bronx, alveola va o'pkalardan iborat. Nafas yo'llarida havo ilib, mikroblardan tozalanib o'tadi. O'pka alveolalari va kapillarlar orasida gaz almashinuvi sodir bo'ladi. Odam nafas olganda kislorod yutib, karbonat angidrid chiqaradi. O'quvchilar ko'pchiligi yopiq xonada uzoq vaqt qolsa, kislorod yetishmasligi tufayli bosh og'riydi. Shu sababli sinf xonalaridagi havoni tez-tez almashtirib turish lozim. Limfa sistemasi. Limfa tugunlari, limfa tomirlari va limfa suyuqligi va taloq kiradi. Ular organizmda immunitet ta'minlashda katta ahamiyatga ega. Limfa sistemasi ochiq bo'lib, to'qima va organlardan boshlanadi. Limfa organizmdagi ortiqcha suyuqlik va zararli mahsulotlarni to'qimalardan olib ketadi. Limfa suyuqligi organlar oralig'ida joylashgan limfa tugunlaridan o'tib, filtrlanadi. Limfa tugunlari bakteriya va viruslarni ushlab qoladi va zararsizlantirib beradi. Taloqda limfa sistemasining hujayralari limfositlarni hosil qiladi. Va nihoyat 7-chi sistema endokrin sistema. Ichki sekretsiya bezlardan iborat. Organizmni gumoral boshqarishda ishtirok etadi. Ichki sekretsiya bezlariga gipofiz, epifiz, qalqonsimon va ayrisimon buyrak usti bezlari kiradi. Ular qon ishlab chiqaradigan suyuqlik gormon deyiladi. Gormon biologik faol modda bo'lib, juda oz miqdorda ham moddalar almashinuviga ta'sir ko'rsata oladi. Masalan, buyrak usti bezidan ajraladigan adrenalin gormoni qo'rquv vaqtida ko'p ajraladi. Natijada himoya refleksi ishga tushadi. Deylik, oldingizdan katta it chiqib qoldi.
yuragingiz to'xtab qolgandek bo'ladi. Keyin birdan orqaga qaramay qochasiz. Har qanday to'siqdan ham bir zumda o'tib ketasiz. Bu jarayon adrenalin gormoni hisobiga ta'minlanadi. Barcha organlar sistemasi o'z funksiyasini to'liq bajargandagina organizm sog'lom bo'ladi. Biror organ yoki organlar sistemasi ishdan chiqishi bu qolgan organlarga ham o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Demak, 16-chi mavzu ekologik omillar. Ekologik omillar tirik organizmga ta'sir ko'rsatuvchi tashqi omillar ekologik omillar deyiladi. Ekologik omillar 3 xil bo'ladi. Birinchisi abiotik omillar, jonsiz tabiat omillari hisoblanadi. Masalan, yorug'lik, namlik, harorat tirik organizmga ta'siri. Ikkinchisi biotik omillar, tirik organizm bir-biriga ta'siri. Masalan, mikroorganizm, o'simlik va hayvonlarning o'zaro ta'siri tushuniladi. Uchinchisi antropogen omil. Inson faoliyatining tabiatga ta'siri natijasida yuzaga keladi. Masalan, inson faoliyati natijasida tirik organizmlarning qirilib ketishi, tiklanishi, yangi nav va zotlarning yaratilishi misol bo'la oladi. Tirik organizmlar moslashgan yaxshi ko'payadigan muhit yashash muhiti deyiladi. Baliqlar tanasining suyuri shaklida bo'lishi, shilimshiq bilan qoplanganligi suv qarshiligini yengishga yordam beradi. Sudralib yuruvchilarning mugus tangachasi cho'l hayrotida ularni suv bug'latishdan va issiqdan asraydi. Biotsenoz tabiiy jamoa deganda jonli va jonsiz tabiatning o'zaro aloqasi tushuniladi. Tabiiy jamoaning jonli qismi biotsenoz hisoblanadi. Biotsenozga o'simlik, hayvon, mikroorganizmlar kiradi. Biotsenoz quyidagi tarkibiy qismlardan iborat. Birinchisi produsentlar, organik modda hosil qiluvchilar, ularga yashil o'simliklar kiradi. Ikkinchisi konsumentlar, iste'mol qiluvchilar, ularga o'txo'r va yirtqich hayvonlar misol bo'la oladi. Uchinchisi redusentlar, parchalovchilar, organik moddalarni mineral moddalargacha aylantirib beradi, ularga bakteriya va zamburug'lar misol bo'la oladi. Ozuqa zanjiri, ozuqa zanjirida biotsenozning tarkibiy qismlari ishtirok etadi. O'zidan oldingisini yeb, keyingilarga ozuqa bo'ladigan organizmlar ozuqa zanjirini hosil qiladi. Ozuqa zanjirining birinchi halqasida avtotrof o'simliklar turadi. Ular produsent organizm bo'lib, ikkinchi halqasida konsumentlar, oxirgi halqasida esa redusentlar bo'ladi. Masalan, bug'doyni chigirtka yeydi. Chigirtkani esa baqa tutib olib yeydi. Ilon baqa bilan oziqlanadi va burgutga ozuqa bo'ladi. Chigirtka, baqa, ilon va burgut konsument organizmlar, ya'ni tayyor organik iste'mol qiluvchi organizmlar hisoblanadi. Bakteriya va zamburug'lar redusentlar bo'lib, organik moddalarni mineral moddalargacha parchalaydi. Ozuqa zanjirini biror halqasi uzilsa, keyingi halqaga ham ta'sir ko'rsatadi. Masalan, yomg'ir kam yog'gan yillarda o'simliklar yaxshi rivojlanmaydi. Natijada chigirtkalar kamroq bo'ladi. Chigirtkalar bilan oziqlanuvchi qushlar yoki hasharotxo'r qushlar iste'mol qiluvchi yirtqich qushlarning soni ham kamayadi. Demak, tirik organizmlar bir-biriga va tashqi muhitga ta'sir ko'rsatib, doimo aloqada bo'ladi. Demak, 15-16 mavzudan audio ma'ruzamiz yakunlandi. Audio ma'ruzachi Xolmurod Farhodov. Demak, biz 5-sinf yangi nashrdagi biologiya fanidan 17-18 mavzuni audio ma'ruzasini boshladik. Demak, 17-chi mavzu inson va tabiat. Inson tabiatga ijobiy va salbiy ta'sir ko'rsatadi. Odam barcha tirik organizmlar singari tashqi muhitdan kislorod va ozuqani qabul qiladi. Odamlar dastlab o'simlik mevasi va urug'lari, ildiz mevalari bilan oziqlangan, xom go'sht iste'mol qilgan, keyinchalik baliq ovlash, yovvoyi hayvonlarni tutish osonlashtirish uchun turli qurollar yasay boshlashgan. Qadimgi hayvonlar, ya'ni qadimgi odamlar iqlimning sovib borishi natijasida isinish va ovqat tayyorlash uchun olovdan foydalanishgan. Dehqonchilik va chorvachilikning rivojlanishi odamning doimiy yashash joyiga ega bo'lishiga sabab bo'lgan. Odam yashash sharoitini yaxshilash maqsadida tabiatga doimo ijobiy va yoki salbiy ta'sir ko'rsatib kelgan. Ijobiy ta'sirga odam tomonidan o'simlikning yangi navlarining yaratilishi, hayvonlarning yangi zotlarining olinishi. Mana masalan, go'shtdor, sersut, jun beradigan yoki tuxum yo'nalishidagi zotlarni olish, oziq-ovqat mahsulotlarini ko'paytirilishiga misol bo'ladi.
salbiy ta'siriga yovvoyi hayvonlarni ko'plab ovlash natijasida ularning qirilib ketishi, o'rmondagi daraxtlarning keragidan ortiq kesilishi, atmosfera havosining chiqindilar bilan ifloslanishi, cho'llarning o'zlashtirilishi natijasida daryo va dengizlarning qurib qolishiga misol bo'la oladi. Ekologik muammolar. Odamning tabiatga salbiy ta'siri ortgani sari turli ekologik muammolar kelib chiqadi. Masalan, odam tomonidan cho'llarning o'zlashtirilishi, tuproqning cho'rini yuvish va cho'l zonalarida o'stiriladigan o'simlik, masalan, g'o'zani sug'orish natijasida Orol dengizi quriy boshlaydi. Transport vositalarini ko'payishi, yonilg'idan ko'p miqdorda foydalanish, atmosferadagi karbonat angidrid miqdorini oshirib, havo haroratini ko'tarilishiga. Bu esa o'z navbatida muzliklarni erib, ayrim joylarda suv toshqini bo'lishiga olib keladi. Hozirda muzlatgich va konditsionerlardan ajralgan modda atmosfera himoya qobig'iga salbiy ta'sir ko'rsatishi aniqlangan. Ozon qatlamiga tuynuklar paydo bo'lishi, atmosferadagi ayrim turlar, ya'ni ayrim zararli nurlarni yergacha yetib kelishiga sabab bo'lmoqda. Shuningdek, quyoshning zararli nurlari o'simlik va hayvonlarga halokatli ta'sir ko'rsatmoqda va odamlarga terining xavfli o'sma kasalligini kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda. O'rmonlarning keragidan ortiq kesilishi dengiz va daryo suvlariga noto'g'ri munosabat, yovvoyi tabiatni odam tomonidan uzluksiz o'zlashtirilishi, yovvoyi o'simlik va hayvonlar turlarini qirilishi, bularning hammasi tabiatdagi ekologik muvozanatni buzilishiga va ekologik muammolarni ko'payishiga sabab bo'lmoqda. Odamning tashqi muhitga salbiy ta'sirini kamaytirishda bizga biologiyadan olgan bilimlarimiz yordam bera oladi. 18-chi mavzu: tabiatni muhofaza qilish. Muhofaza qilinadigan hududlar. Mamlakatimizda tabiatni muhofaza qilish, uni boyliklardan oqilona foydalanish, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiya va tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunga asoslanib amalga oshiriladi. Muhofaza qilinadigan hududlarga qo'riqxona, buyurtmaxona, milliy bog' va tabiat yodgorliklari kiradi. Qo'riqxona odam xo'jalik faoliyati cheklangan hudud. Bu yerda tabiiy muhit qanday bo'lsa, shundayligicha saqlanadi. Bu hududda mol boqish, mevalarni terish, hayvonlarni ovlash qat'iyan taqiqlangan. O'zbekistonda qo'riqxonalar juda ko'p. Ulardan eng asosiylari quyidagilar berilgan: Chotqol davlat biosfera qo'riqxonasi, Nurota tog' yong'oq davlat qo'riqxonasi, Zomin davlat qo'riqxonasi, Zarafshon davlat qo'riqxonasi, Surxon davlat qo'riqxonasi, Hisor davlat qo'riqxonasi, Kitob davlat geologiya qo'riqxonasi va Qizilqum davlat qo'riqxonasi. Buyurtmaxona qo'riqxonadan farq qilib, ma'lum davrlarda hayvonlarni ovlashga ruxsat beriladi. O'simliklar buyurtma asosida ko'paytirilib, obodonlashtirilish uchun tarqatiladi. Masalan, archa, qarag'ayning ko'chatlarini yetishtirish, mo'yna uchun andatrani ko'paytirish. Va nihoyat 3-chi, milliy bog'lar odamlarni madaniy xorliq chiqarishi, estetik zavq olish uchun ajratilgan hudud. Bunday joylarda o'simliklar chiroyli shakl berish, manzarali gullarni ekish, parvarishlash mumkin, lekin gullarni payhon qilish, uzib olish, atrofni ifloslantirish mumkin emas. 4-chi, tabiat yodgorliklari, jonli va jonsiz tabiat yaratgan noyob diqqatga sazovor joylar: g'orlar, sharsharalar, g'aroyib shakllari, qoyatoshlar, daralar, buloqlar, yer yuzining ochilib qolgan joylari kiradi. Mamlakatimizda 400dan ortiq tabiat yodgorliklari ro'yxatga olingan. Ularning ayrimlaridan turli davrlarga mansub asorati, ya'ni asori atqalar, atiqalar, toshga o'yib chizilgan rasmlar, tosh haykallar va qadimgi odamlarning qoldiqlari topilgan. Teshiktosh g'ori, ibtidoiy odamlar yashagan Obrahmat g'ori, Xo'jakentdagi qoyatoshlarga chizilgan rasmlar shular jumlasidandir. Qizil kitobga kiritilgan o'simlik va hayvonlar. O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobi 1979-yilda ta'sis etilgan. Dastlabki O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobi 1983-yilda nashrdan chiqqan. Kitobning bir jildi umurtqali hayvonlar haqida bo'lib, unga 63 turdagi umurtqali hayvonlar kiritilgan. Va nihoyat 1984-yilga kelib, Qizil kitobning turdagi, ya'ni birinchi umurtqali turdagi o'simliklarga bag'ishlangan 1984-yil Qizil kitobning o'simliklarga bag'ishlangan 2-chi jildi chop etilgan. Unga 164 tur o'simlik kiritilgan.
Qizil kitob odamlarning o'simlik va hayvonot dunyosining ayrim turlari yo'qolib ketayotganligi, ularni saqlash va ko'paytirish kerakligi haqida ogohlantiradi. Qizil kitobda o'simlik va hayvonlarning tuzilishi, tarqalgan hududi, yashash tarzi, qirilib ketish sabablari kabi ma'lumotlar beriladi. Quyida qizil kitobga kiritilgan ayrim o'simliklar va hayvonlar bilan tanishamiz. Oila, uzumdoshlar, tur, yovvoyi tok, uzunligi 30 metrgacha yetadi, dala, toshloq yerlarga o'ralib o'sadi. Barga oddiy panjasimon, to'pgul ro'vak, mevasi turli rang va shaklda may iyun oyida gullab, iyul oktyabr oylarida mevasi pishadi. Chorva mollari boqilishi va o'ta sifatda ishlatilishi natijasida kamayib ketgan. Madaniy navlar yaratishda qo'llaniladi. Urug' yordamida hamda vegetativ yo'l bilan ko'paytiriladi. Lodaldoshlar oilasidan kiruvchi tur, xolmon, istirg'a guli, bo'yi 150 ga yetadigan piyozli, ko'p yillik o't, barglari cho'ziq, poyada halqa hosil qilib joylashgan. Gullar qo'ng'iroqsimon, soyabon to'pkilda joylashgan. Aprelda gullab, may oyida urug' hosil qiladi. Gullari qizil, chiroyli bo'lgani uchun terib olingan piyoz iste'mol qilinganligi sababli, ya'ni piyoz iste'mol qilinganligi sababli hozirda soni kamayib ketgan urug'dan va vegetativ yo'l bilan ko'paytiriladi. Xurmodoshlar oilasiga kiruvchi safsan xurmosi. Bo'yi 15-20 metrli daraxt, bargi cho'zin qalin, uzunligi 15 santimetrgacha boradi. Gullari sarg'ish, mevasi etli, qo'ng'ir, qizil rangda, tog'yon bag'irlarida, buloq bo'ylarida o'sadi. Xo'jalik maqsadida yerlarning o'zlashtirilishi, qurilishi va o'tin uchun ishlatilish sabablari kamayib ketgan. İşletiliş sababı kamayib ketgan. Turkum, juft tuyoqlilar, oila, bug'ular, tur, xongul. To'qayzor va qumli cho'llarida 3-20 tagacha to'da bo'lib yashaydi. May iyun oyida bolalaydi. Bolalari 1 yilcha onasidan ajralmaydi, 2-3 yoshida voyaga yetadi. Daraxt buta va o'tsimon o'simliklar bilan oziqlanadi. Bug'u urg'ochisini shoxi bo'lmaydi. Erkak bug'ular shoxi o'rtacha 110 santimetr. Og'irligi esa 200 kilogrammgacha keladi. To'qaylarning qisqarishi va brakon yerlik tufayli kamayib ketgan. Turkum, turnasimonlar, tur. Yo'rg'a tuvalog'i, oila tuvaloqlar. Cho'l sharoitida yashashga moslashgan, suvsizlikka chiday oladi, yaxshi uchadi, tog' etaklarida, maysazorlarda, yarim cho'llarda yashaydi, aprel, may oylarida 2-3 ta tuxum qo'yadi. Polaponlar iyun, iyul oylarida ucha boshlaydi, ovlash taqiqlangan. Qizil kitobga hayvonot va o'simlik olamlar turlari, kenja turlarini kiritish, undan chiqarish bo'yicha takliflar va tavsiyalar O'zbekiston Fanlar Akademiyasi, zoologiya hamda botanika institutlarida ishlab chiqildi. Demak, mavzuyimizda davomida bir narsani eslatib o'taman. O'simliklar dunyosi, flora, hayvonlar dunyosi, faunalar deyiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Audio ma'ruzachi Xolmurod Farhodovich.